san'atkorni xo'rlagan qaynona. Navoiy innovatsiyalar universitetida qabul davom etmoqda. Hozirroq ariza topshiring va talaba bo'ling. Ha, kelin, charchamayapsizmi? Voy, oyjon, opajon hozir. Yo'q, hech narsa kerak emas. Endi yangi kelinligingiz o'tdi. Salom bermasangiz ham bo'laveradi. Shunaqa. Ha, o'g'lim qani, hali ham uxlayaptimi? Kecha ishdan charchab kelganlarga uyg'otmagandim. Ha, mayli. Dam olaversin, to'g'ri qilasiz. Peshingacha uxlaydi-ku, o'g'lingiz. Voy, kechasi bilan ishlaydi-da, o'g'lim bechara. Ha. Kelin. Labbay, oyjon. Endi bizni uyga tushganingizga bir oydan ham oshdi, bilasiz. Bu yog'iga ishga tushsangiz ham bo'laveradi. Voy, oyjon. Hali chillam chiqmagan-ku. Voy, nima bo'pti? Axir siz xonandasiz. Muxlislaringiz ham ko'p juda. Shunday. Endi shu chilla deb uyda o'tiraverasizmi? To'ppa to'g'ri aytyaptilar. Ha, mana butun kelinlik vazifalaringizni juda ham chiroyli ado etyapsiz. Ko'z tegmasin. Qo'lingiz ham shirin. Lekin endi shu ishingizdan qolib ketmang deyman-da. To'ylarga chiqib pul toping. Axir buyurtmalaringiz ham bordir. Shunda ham shu to'y bahona ancha shu ishlaringizdan qolib ketdingiz-da. Mayli, keling. Shu uydagi ishlarni hammasini boplab tindiring-da, bemalol ishingizga chiqavering, xo'pmi? Xo'p bo'ladi, oyjon. Muxlislaringizni qiynab qo'ymang, sog'intirib qo'ymang deymiz-da biz. Bo'pti, men ishlarim bor edi. Qizimga qaray. Ha, qaray qol. Ana. Chiroyli bo'ldi. Og'rimayaptimi? Yo'q. Bo'ldi. Mana. Ha, kalla pishdimi? Ha. Ha, bonucha. Nihoyat. Asal qiz. Uyg'onibsiz-da? Bor. Ha, kiyo bola. Peshinga cho'xladingiz-a? Kalla pishdimi? Charchadim-da, opa. Ha, tushunaman. Ha, Bahrom, menga pul kerak. Qizimga, o'zimga oladigan narsalarim bor. Menda pul yo'q. Hammasini oyimga beraman-ku, opa. Oyimdan so'rasam, kelinki yo'q, hali ishlamayapti dedilar. Endi ishlaylarda uyda yotaverasizlarmi peshingacha? Dang'illama to'y qilishni qotirdinglar. Oyim Madinaga ham aytdi, ishga chiqing deb. Xizmatlariga borsin. Opa, Madina hali yangi kelin bo'lsa, to'yma-to'y yurmaydi-ku. Nima bo'pti? Qo'shiqchi xonanda bo'lgandan keyin to'yma-to'y yuradi-da, uyda o'tiradimi? O'zing uni yoqtirib uylangansan. Endi qarshilik ko'rsatmoqchimisan? Yo'q, Madina ishga chiqmaydi. Ishga chiqmasa pulni kim topadi? Meni bolam bor, ishlamayman, bilasan-ku. Alimentdan olayotgan pulim hech narsaga yetmaydi. Endi oyim bilan meni er-xotin ikkalang boqasan. Sal sabr qilib turinglar, opa. Hech bo'lmasa 3-4 oy o'tsin. Bahrom, vaqtni behudaga o'tkazib nima qilasan? 3-4 oydan keyin chiqdi nima? Hozir chiqdi nima? Bir xil-ku? Ha. Odamlar kecha kelin bo'lib tushgan xotinini darrov ishga chiqaribdi deb o'ylashmaydimi? Gapiraversin. Odamlar nimalar demaydi? Sen administratorsan. Xotiningga buyurtmalar olishni boshlagin. O'ziga yarashi mashhur. To'yinga mashhur san'atkorlar keldi-ku. Menga qara. Kelinni obro'si, mashhurligidan-chi foydalanish kerak, tushundingmi? Kallangni ishlat. Shunga ham aqli yetmaydi. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Yaxshimisan, Madina? Ha, rahmat. Yaxshi. O'zingiz yaxshimisiz? Rahmat. Birdaniga telefon qilib, gaplashib olishimiz kerak deding. Tinchlikmi ish qilib? Ha, tinchlik desa ham bo'ladi. Qaynanam bugun ertalab siz bemalol ishga chiqavering dedilar. Yo'g'e, bu yaxshi-ku. Yoki yomonmi? Bilmasam, o'zim ham tushunmay qoldim. To'g'risi, bu ijodim uchun yaxshi. Chunki to'y bilan bo'lib ko'p ishlarim qolib ketdi. Unda tezroq ishga kirishish kerak. Yangi qo'shiqlar yozamiz, syomkalarni boshlaymiz, kliplarni olamiz. To'ying bo'lgani uchun
2-3 oy bezovta qilmadim. Ijod uchun pul kerak. Mayli, hozircha to'ylarga chiqib tura qolay. Menga negadir erish tuyulyapti. Nima demoqchisiz? Chillasi chiqmagan bir oylik kelin to'yga chiqmasdi-da. Nima bo'lsa bo'ldi. Qaynanam shuni xohlayaptilar-ku. Men nimayam derdim. Bahrom akamga aytaman. To'yga buyurtmalarni olaveradi. Ha, aytgancha. Tojikistonga ham gastrol qilamizmi? Seni so'rashgan. Bilmadim. Buni qaynanamdan so'rib ko'rishim kerak. Chetga chiqishimga ko'narmi kelli? Nega o'ylanasan? Hozirgina aytding-ku, o'zlari ishga chiqaver deb aytibdi-ku. Seni ishing shu-yu, konsert, gastrol, to'y. Bu yog'iga yana bosaveramiz. Ha, aytgancha, men yangi kliplar uchun homiylar topganman. Bugunoq gaplashaman. Bo'pti, yaxshi. Bo'lmasa ertaga studiyada ko'rishamiz. Ha, aytgancha. Ertaga to'y bor. Xizmatga borib kelasan unda. Mayli, yaxshi bo'lardi. Ko'chada yurishga qiynalmayapsanmi? Yo'q. Qo'shnilar ko'rishdi, rasmga tushdik. Keyin uzoq yo'llarda yurmayman-ku. Agar uzoqqa boradigan bo'lsam, taksi chaqiraman. Mayli. Yaxshi qoling. Siz bilan ko'rishganimdan xursandman. Ertagacha. Yaxshi bor. Xo'p. Bahromga salom ayt. Xo'p. Xo'p. Assalomu alaykum, oyijon. Va alaykum assalom. Nimaga eshikni yopib qo'ydingiz? Oyijon, yotoqxona bo'lgani uchun yopiq tursin degandim. Meni uyimda meni ruxsatimsiz hech qaysi eshik yopiq turmaydi, tushundingizmi? Oyijon, axir bu meni yotoqxonam-ku. Nima dedingiz? Meni degan so'zni olib tashlang. Bu uy meniki. Hamma eshik ochiq turadi. Men ichkarida nima bo'layotganini bilib turishim kerak. Oyijon, men ichkarida pardoz qilishim mumkin, kiyinishim ham mumkin. Siz gapimni tushunmadingiz shekilli. Yo, chet tilda tushuntirishim kerakmi? Bu uyda endi kelinsiz. Bu uyni tartib qoidalariga bo'ysunasiz. Yo, bo'ysunmaysizmi? A, g'alati bo'lib turibsiz. Norozi bo'lib? Men shunchaki aqlimga sig'dira olmayapman. Sig'diring. Tirovkini ham bir ko'zim tushganda yopib qo'ygandingiz. Bundan keyin doim ochiq tursin, eshitdingiz-a? Boshqa qaytarib o'tirmang. Qani, oching eshikni. Shundoq bo'lsin. Yaxshi o'tiribsiz, moyi? Ha, ke. Aytgancha, keliningiz ko'rinmaydi? Ha. To'yga ketdi. Xizmati bor ekan. Voy, qanday yaxshi. Pul ishlab keladi. Kecha gapirgandingiz, bugun to'yga ketibdi-da. Zo'r kelin oldingiz-da, oyi. Mashhur, uni ustiga jaraq-jaraq pul topadi. Oyi, endi bu yoqiga mazza qilib yashaymiz. Voy, voy, ey. Ha, to'g'ri aytasan. Lekin o'g'lim Bahrom juda lapashangdi. Hech ishlari yurishmadi, yurishmadi. Lekin Madinaning ovozi juda ham yaxshi, iste'dodi bor. Shuning uchun ham kelib qildim-da. Voy, yaxshi ham bu Madinani ishqi bolamga tushibdi. Mana, kelin bo'lib o'zim qo'limga keldi. Oya, siz kelinni mahkamroq ushing. Egarini qattiqroq tortib turmasangiz bo'lmaydi. Voy, voy. Sen menga o'rgatma. O'zim bilaman. Biz kelinni mashhurligidan, artistligidan foydalanamiz. Xo'pmi? To'ppa to'g'ri. Bahrom ham birga ketdi. Ha, yo'q.
او اوزه ایش بلن کتدی مدینه پرادیسور بلن کتدی اویه قره تویدن چه یخش پول چشده یعنی ارتده که قصدر قصدردن هم کب پول چشده شنونگ چون چه ترگب درین قطع را بوب درین اون اصنه که گیه یعنی تشب کیمسه های یو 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 خزمتتن چکه تور اویگه کلین دادم تایلب قویگم من خواتر آمه اینده اون اصیم قدم بزن ایشلرمزگه ارلشمیده خز بالا کلین بولدمه اونو خیاته قینانانه قولده یا ما سزی کمسان مشغور خانندن قینانه س وی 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 مدینه یتیب کلدیک راست چرچپ من کرب دماغی اونده قیر دادیسیز کلم من کو اویده بر تلای اش کتوب درگندر ها سین بر با خزمت نکلی اپسان چرچی سان من ابو سین حقی دابرادن یخش پول چشته بونه اوزیزگی اپ قویوری من اک ساعت گینا خزمت قلدم خلاص خرجتلرگی اشلت ارسیز Men shunda ham bir qismni oldim. Bu seni haqing, olib qo'yaver. Ali aka, ertaga studiyaga boraman. Mayli. Madina, kelin bo'lish qiyin ekanmi yoki xonandami? Aslida ikkalasi ham qiyin emas. Qachonki atrofdagi suyanganlaringiz sizni tushunsa va yordam bersa, agar ular sizni qo'llamasa bitta o'zingizga qiyin. Ha, to'g'ri aytasan. Olib kelib qo'yganingiz uchun rahmat. To'y uchun mashinani ham sotib olding. Endi qachon olasan? Mashinasiz qiyin bo'ladi, lekin tezroq olishim kerak. Agar arzonroq, yaxshi variant chiqib qolsa ayting. Xo'p, surishtiraman. Yaxshi dam oling. Siz ham rahmat. Yaxshi yetib oling. مدینه، خزمت قلعی بولده؟ یخشه، براز چرچدم، براز دمو سمایلم هم مایلی مایلی، دمالی، کبچلین آرسته چرچه سیزده؟ اوف، هوایم، سخ، اکین چه، پلاریزی برین اینده منگه؟ پلارم نه؟ ها، اشلت تاپکن پلاریزی ده، کنچ اشلتیز؟ آی جان من ریجالارم بار، او پلارنی یقب باشکنرسگی اشلت مخشیدم چون مدی؟ نمگی اشلت ماشسیز؟ اوزمگه ایه این دیانه شو بیزنس که قیدسم خرجتلر کب بولده ایجاد که پل تکمسم اوزم ریکلامم استده اشلمسم بومیدی که بول اسکو آی جان مینگه اونه که علم بلالارن گپرمین پل نچوزین سیزگه پل کریه بوزی یعنی اشلواله سیز مایله اونده یارمانی بیره قولمان ایه نمگی یارمانی بیره سیز هممسنی چوزه سیز Bundan keyin topgan pullaringizni doim hammasini menga qurtdek sanab berasiz. Tushundingizmi? Oyjon, xarajatlarimgacha aytdim-ku, yana ishlab olaverasiz. Ish qilib hammasini oldimmi? Madina, men sizga bekorga ruxsat berganim yo'q ishlang deb. Ya'ni siz pul toping deb ruxsat berdim. Menga rahmat ayting. Oye? Ha. Kech bo'lyapti. Ano keliniz chiqib ovqat qilmaydimi? Endi qizim kelin xizmatga borib keldi. Dam olsin. Endi ishga borib kelsa, kechgacha cho'zilib dam olib yotadimi? Uydagi ishlarni kim qiladi? Men qilamanmi? Iye. Vannada yuviladigan kiyimlar turibdi.
yuvish kerak. Keliningizni bunaqa erkalatmang, oyi. Ishlab topgan pulini berdimi? Berdi, berdi. Voy, balo bu kelin. Voy, pulni bermoqchi emasdi. O'zim tortib oldim. Boplapsiz. Mana shunaqa bo'ladi kelin degani balo bo'ladi. Qancha ishlabdi o'zi? $400. Voy, rostdan? Voy, qanday yaxshi. Buni tindirmasdan ishlatish kerak, oyi. Mashhurlar jaraq-jaraq pul topadi, oyi. Hali bizga ko'p narsalar qilib beradi. Uyimizni yangilab olamiz. Ha, to'g'ri aytasan, qizim, to'g'ri aytasan. Endi menga ham bu yog'iga dollarda berar ekansiz-da. Voy, voy, yoqmay qolsin, albatta beraman. Sen qizimsan, u qizg'anaman senda. O'zi, mana shu o'g'lingizchi, umuman omadsiz bo'ladi. $400 bir hafta 10 kunda zo'rg'a amallab topadi. A bu kelinni qarang, 2 soatda jitir-jitir qilib o'ynab kulib topib keldi. Bucha biz uchun qaynar xumcha bo'ladi. Ha, xudo xolisa, bu kelin meni boy qaynona qiladi. Albatta. Bor, uyg'ot, chiqib ovqat pishirsin. Ay, men uyg'otaman endi. Kim uyg'otadi? To'g'ri. Ay. Mana. Rahmat. Ha, nima bo'ldi? Xomushsan. Studiyada ham oxirigacha ovoz yozmading. Nimadir bo'ldimi? Yo'q, hammasi joyida. Hammasi joyida deb aytganlarniki, aslida joyida bo'lmaydi. Qanaqadir muammo bormi? Gapir. Turmushimda muammo. Qaynonamni umuman tushunmayapman. Yoki bilmadim, ular meni tushunmayaptimi? To'g'ri. Oilaviy muammolar doim yelkamizda bo'ladi. Nadina opa, assalomu alaykum. Men sizni muxlisizmi? Balimi bitta rasmga tushyapsan. Ey uka, biz gaplashyapmiz. Xalal beryapsan. Ali aka, qo'yavering. Keling. Rasmga olib qo'ying aka. Ha, bo'ldimi? Rahmat aka, rahmat. Befarosatmi bu? Mayli, ahamiyat bermang. Shunaqa muxlislar bor bo'lsin. Seni yuraging kengda, Madina. Bo'pti. Yur, biron joyga ovqatlangan boramiz. Yo'q, men uyga ketishim kerak. Meni qornim och axir. Janob prodyuser, esingizdan chiqarmang. Men endi bosh ochiq qizmasman. Turmushga chiqqanman. Uydagi yumushlarimni ham bajarishim kerak. Hozir esa uyga. Bo'pti. Unda yur. O'zim uyinga tashlab qo'yaman. Yo'q, shart emas. O'zim yetib olaman. Mashinam bor-ku, yur oqa. Tashlab qo'yaman. Unda yur. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Baraka bo'lam. Mana buning ham. Bo'pti, men ketdim. Bo'pti jonim. Bo'pti. Baraka. Voy, meni shirin shakarim. Voy, voy, voy. Voy. Qani kelin poshsha, o'tirinchi. Ha, bugun pul olib keldingizmi? Qanaqa pul, oyijon? Voy, qanaqa bo'lardi? A, ishlagan pullaringizda? Oyijon, men xizmatga bormadim. Studiyaga ovoz yozgani borgandim. Voy, o'lmasam. Ha, kun bo'yi laqillab yurdingiz-u, pul ishlamadingizmi? Nega to'ylarga bormadingiz? Bunda endi har kuni bir pul olib kelishingiz kerak-da uyga. Hali katta hovli qilib uy qurib berasiz. Dang'illama qilib uchastka solasiz. Tushunmadim. Oyjon, qaysi pulga? Voy, qaysi pulga bo'lardi? A, siz topgan pulingizga-da? Men bekorga mashhur xonandani kelin qilganim yo'q. Endi kelin sizni bir rohatingizni ko'ray dedim-da. Oyjon, men kelinman. Uyni men qurmasam kerak? Iya. Unda kim quradi? Men sizni kelin deb uyga qamab qo'yganim yo'q. Chiqib ishlang deyapman. Ko'p-ko'p xizmatlar oling deyapman.
shaqillatib bir top kelsangiz, biz ham qurilish boshlaymiz, ha? Hey kelini, siznikiga sovchilikka borganimda bir ham uyingizni ko'rib havasim kelgan edi. Xudo xolasa, meni kelinim ham shunaqangi uy qurib beradi dedim-da. Endichi kelin, bu yog'iga tinmay ishlang. Xo'p. Madina? Kelin, hozir ketyapman. Labbay opajon, keling o'tiring. Mana buni qarang. Mana bunisi menga rosa yoqdi. Kvadrat metri ham o'rtacha ekan. Qarang buni. Zo'r ekan. Zo'r? Narxiga qarang. O'. Pulini hal qilsiz, nomimga olardim. Keyin biznes boshlayman. Pulni? Nima, men hal qilamanmi? Ha, siz. Boshqa kim hal qiladi? Bahromga aytgandim-ku, menga do'kon olib berasiz. Uyda o'tiraverib, zerikib ketdim. Biznes boshlasam, pul topaman. Shu do'kon qo'ldan chiqmasin, kelin. Opajon, men pulni qayerdan olaman? Qiziqmisiz, Madina, to'ylarga boryapsiz. Qo'lingizga jaraq-jaraq pul tushyapti. Biz sizni bekorga kelin qilmadik-ku. Siz bizni endi har taraflama qo'llab-quvvatlab ta'minlab turasiz. Ha? Opajon, men bu uyda kelin bo'lsam, men nimaga sizlarni ta'minlab berishim kerak? Ana, Bahrom akam borlar. Aytsangiz, sizlarga nima kerak bo'lsa olib beradilar. Menga qarang. Erjoningiz bitta paypoq olib bermaydi-ku menga. Qo'ysizchi, do'kon olib berarmidi? Kulgimni qistatmang. O'rgilib ketdim. Pulni tezlashtiring. Ha, menchi? Siz pulni olib kelganingizcha, men do'konning ichiga kiyimlar qarab turaman, xo'pmi? Har xil mana, Xitoydan, Turkiyadan kiyimlar qarab turaman. Balki parfyumeriya qo'shsammikan, ha? Ha. Boravering. Yo'q, o'zim. Oyim bilan maslahatlashaman. Siz pulni harakatini qilib turing. Oyi. Madina ijodga qaytdi. Endi bu yog'iga o'yingiz qo'llab turasiz-da. A baribir prodyuserga bog'liq-da, aka. Madina bilan shartnomamiz bor. Undan tashqari, uni inson sifatida ham hurmat qilaman. Faqat sal qiynalib qolyapti. Nega? Endi turmushga chiqqandan keyin qiynaladi-da. Hech bo'lmasa siz ozgina qo'llab turing. Uydagi ishlardan ortib, studiyaga kelyapti. To'yga borganda ham ozgina kechikadi. Hammasini eplaydi, aka. A shunaqa bo'lishini bilardi-ku. Bahrom aka, bunchalik sovuqqon bo'lmang. Biz erkaklar ayollarga ozgina tirgak bo'lishimiz kerak. Siz menga faqat aql o'rgatasiz shekilli, ha? Yo xotinimga aytaymi? O'ziga boshqa prodyuser topsinmi? O'zi menga turmushga chiqqandan keyin ayol kishidan prodyuser top demoqchi edim. Uka, yana bir marta aytayapman. Madina bilan o'rtamizda shartnomamiz bor. Undan tashqari, men u bilan sizdan oldinroq tanishganman. Lekin men uni yeraman. Men nima desam, xotinim shuni qiladi. Xohlasam uydan chiqmaydi. Bosim o'tkazar ekansiz-da. Madinaning san'atini hamma hurmat qiladi. Ayol kishi uchun birinchi o'rinda oila. Faqat xorlik ko'rgan oilasini tanlash kerakmi? Ey aka, haddingizdan oshib ketyapsiz. Yana bir marta shunaqa muomala bo'lsa, Madina siz bilan ishlamaydi. Meni erkaklik so'zim shu. Hozir poplayman, oyi. Ha, o'rganingni qil. Shunaqa narsalarni yaxshi ko'rasan. Oyi, keyingi oy tug'ilgan kuningiz. Bizdan nima sovg'a kerak? Menga sizlardan hech narsa kerak emas. Eng katta sovg'ani kelinim Madina xon beradi-da. To'g'rimi? Xudo xohlasa, oyijon. Madina xonni dedi zo'r, oyi. Sizga nima sovg'a olib bersin, ayting. Bitta spark olib beradi-da. Voy! Zo'r bo'lardi. Oyjon, qanaqa spark? Nima, gapimni eshitmadingizmi?
Spark mashinasini olib berasiz-da, oppoqqini. Qizili ham bo'ladi. Ha, ish qilib olib berasizmi? Tag'in oyimni, umidlarini puchga chiqarmang, xo'p? Ko'ramiz opajon. Bahrom akamga aytib ko'raman. Madinaxon, o'zingizga ham ayting. Tug'ilgan kunimga katta sovg'a bilan kelsinlar. Oyijon, men sizga olib bersam bo'ldi joy. Onamga alohida aytish shartmasdir. Siz kelinsiz, oyingiz qudam bo'lsa, hammaniki alohida tabarruk bo'ladi. Oyi, keliningiz olib bergan yap-yangi parkda mazza qilib qarindoshlarni ichini kuydirib aylanib yuramiz. Albatta qizim, nasib qilsin. Madinaxon, tezda mashinani harakatini qilavering. Axir siz meni mashhur qo'shiqchi keldimsiz-ku? Ana hozirdan tayyorgarlikni boshladi. Balki zarda qilib chiqib ketgandir. Ey yo'q. Endi jim o'tirgin. Biz aytganimizni muhayyo qilsa bo'lgani. Qisinda oyi qisin. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Yaxshi keldingizmi? Yaxshi o'tursizlarmi? Ha, Bahromjon, assalomu alaykum. Yaxshi keldingmi, bola? Yaxshi, rahmat, oyi. Ha. Hozir men o'qitga qarab o'ray. Ha. Pul olib keldingmi? Qancha topding bugun? Ha, olib keldim. Mana oyi, ishlagan pullarim. Voy bu. Namuncha? Borgan sari cho'g'i kamayib ketyaptimi? Bugun ishlagan pulim shuda, oyi. Ha, oyi, telefonga paynet qilishim kerak edi. 150 ming so'm bersangiz, men shuni. Voy, o'zi shuncha pul olib keldingki, yana paynet qilasanmi? Ha? Bo'ldi. Bor, boyvachcha xotiningdan ol. Oyi, uyat-ku. Nimasi uyat? Biz bu kelinni nimaga olganmiz? Hammamizni boylikka ko'mish uchun. Oyi, eshitib qoldi shekilli. Nima bo'pti, eshitsa eshitar, qayerga ham borardi? Assalomu alaykum, oyijon. Alaykum assalom, Madina qizim. Nega o'zing holating? Yig'layapsanmi? Bir pasda sezasiz, oyi. Onani ko'ngli sezadi, qizim. Nima bo'ldi, tinchlikmi? Gapir, nimaga yig'layapsan? Oyi, meni nimaga bu oilaga uzatdingiz? Qanaqa gap bo'ldi? Ha, o'zing Bahromjon bilan uchrashgan bo'lsang, yaxshi yigit degansan-ku. Nima, u senga biron yomon gap gapirdimi? Ularni bordiki menga sezilmayapti. Nega? Nima bo'ldi o'zi? Erim bo'la turib, xuddi ersiz yashayotgan ayolga o'xshayman. Unday dema, qizim. Oilada endi qiyinchiliklar bo'ladi. Tushunmovchiliklar bo'ladi. Sabr qilgin. Xudo xohlasa hammasi o'tib ketadi. Men hammasini boshqacha tasavvur qilgandim. Qizim, hayot har doim biz xohlagandek bo'lavermaydi. Hayotning baland pastlari bo'ladi. Hammasiga chidash kerak. Ha, oyijon. To'g'ri aytasiz. Shunaqa ekan. Ha. Kelin. Labbi, oyijon. Muzlatgich bo'shab qopti. Tezda to'ldirib qo'ying. Voy, oyijon, ertaga olib kelarman. Voy, nimaga ertaga? Hozir chiqing. Ana, yo'lni narigi tarafda tushib, supermarket bor. Darrov chiroyli narsalarni olib kelib to'ldirib qo'ying. Ha, Jamilagacha dudlangan go'sht bilan baliq olib keling. Yegisi kelyapti. Oyijon,
Hozir pulim yo'q. O'g'lingiz kelgandan keyin so'rayman. O'g'lim hamma pulni menga berdi. Muzlatkichni siz to'ldirib qo'yasiz-da. Pulim yo'q bo'lsa men qayerdan olaman? Voy kelini. Xonangizda ko'milib yotmasdan chiqib ishlasangiz pulim yo'q demaysiz. Boring to'ylarga. Bunaqada qachon biz niyatlarimiz amalga oshadi? Edan kelsa bo'lmaydi-da. Nimadir demoqchimisiz? Ayo, hech nima. Ha, chiqing, chiqing ko'chaga. Tezda. Aytgan narsalarimni olib keling. Hozir ketishadi. Ha, kechki ovqatga turk restoranidan u bu narsani buyurtma qilamiz, xo'p? Hay, boring, nega turibsiz? Voy qimirlasangiz-chi? Voy tovba. Uf. Shu o'rga to'g'rib o'zimga hech narsa qolmadi. Yaxshi o'tiribsanmi? Choy qo'ygan, qornim ochgan. Nima ovqat qilding? Ovqat qilmadim. Oyjon, restorandan ovqat buyurtma qiling dedilar. Muzlatkich ham bo'shab qopti, to'ldirib qo'ying dedilar. Lekin meni umuman pulim yo'q. Indamay o'tiribman. Chiqib o'zingiz gaplashing. Kelib yana janjal qilmasinlar. Ha, pulim yo'q deguncha aytganlarni qilsam bo'lmaydimi? Bahrom aka, pulni qayerdan olaman? O'zimni sotmayman-ku. O'zi bu uyda nimalar bo'layotganini umuman tushunmayapman. Nima men sizlarga pul topish uchun kerakmanmi? To'yga chiq, pul top, uni olib kel, buni olib kel. Hali uy qurib berasan. Qaynopangga do'kon ochib berasan. Nima uchun? Nima uchun men qilib berishim kerak? Axir bu uyda men shunchaki kelinman, sizning xotiningizman. Hammasiga indamay xo'p deb yashagim bo'ldi. Qanaqasiga indamasdan xo'p deb yashayman? Men unaqa tarbiya ko'rmaganman. Men o'zim uchun qurilgan uyga kelib shunchaki yashashim kerak. Erim topganlarini yeb, erimga suyanib yashashim kerak. Qaytaga chillali kelin bo'la turib to'yga chiqib yuribman. A, pul topsang nimasi yomon? Mayli. Pulni topaman, siz uchun, o'zim uchun. Keyinchalik farzandlarimiz bo'ladi. Ularga xarajat. Men erdan qaytib kelgan opangizni kafilligini olmaganman. Ularga do'kon ochib berishga majbur emasman. Ular o'zi kim menga? Ey, sekinroq gapir. Opam haqida gapiryapsan. Ha? Tinchlikmi? Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Madinaxon, qani men aytgan narsalar? Hey, sizdan so'rayapman. Oyi, ertaga olib kelamiz shu narsalarni. Nimaga ertaga olib keladi? Men bugun aytdim-ku, bugun bo'lish kerak. Oyjon, pulim yo'q dedim-ku. Puling yo'q bo'lsa, bor chiqib qarzga olib kelgin. Bo'lmasa tillalaringni sot. Nima? Oyi, iltimos sizdan. Sen aralashma xotinlarning ishiga. Bor chekaroqda tur. Madina, meni qonimni qaynatma. Bu uyda men nima desam shu bo'ladi. Ha? Rahmi keladi deb o'ylaysanmi? Kelin bo'lib oyoqimni cho'sayib yotaman deb o'ylaganmiding? Sen o'tarchisan, mashhursan. Bor chiq, pul ishlashing kerak. Har kuni meni qo'limga jaraq-jaraq pul olib kelishing kerak. Bo'lmasa nega seni o'g'limga olib yurdim? Meni xonadonimga qiz beradiganlar tiqilayotgandi. Oyi, jim tur sen. Madina, shu bugundan ikkala quloqing bilan eshitib ol. Uydagi ishlarni tez tugatganda to'ylaringga bor. Tushundingmi? Madina, Madina, bo'ldi yig'lamagin. Men yig'lamay kim yig'lasin? Bahrom, o'g'lim, bu yoqqa qara. Thank you.
Ketdik mi? Madina to'y bekor bo'ldi. Bormaymiz. Hozirgina qo'ng'iroq qilishdi. Iya. Nega bekor bo'ladi? Xudo tomonda azob bo'lib qopti. Obbo. Men xizmatga boraman deb shoshib chiqqandim. Men qaynonamga pul berishim kerak. Qaynonanga? Madina, oxirgi paytlar tinim bilmay ishlayapsan. Shuncha topgan pulingni nima hammasini qaynonaga beryapsanmi? Nima qilay? Boshqa ilojim yo'q-da. Nega? Axir sen o'z peshona tering bilan topyapsan-u? Ro'zg'or qilib, uydagilaringni boqishga sen majburmassan. Men shularning qonun-qoidalariga ko'nishga majburman. Boshqa ilojim ham yo'q. Bu noto'g'ri qoida bu. Sen ko'nishga majburmassan. Qaytanga hammasini o'zgartirishing kerak. Nima? Nima deganingiz? Ularga qarshi chiqamanmi? Pulni ering topsin. Sen ayol kishisan-u? Seni topganlaringa butunlay ega chiqishlari noto'g'ri-yu. O'zing o'ylagin. Bo'ldi. Nima bo'lsa ham mayli. Madina, dadil bo'l. Seni yanchib tashlashlariga yo'l qo'yma. Hozir yoshsan, chiroylisan, pul topyapsan. Lekin ertagachi. Ertaga pul olib kelmasang, hech kimga aylanasan o'shanda? Seni qadringni yer qilishlariga yo'l qo'yma. Mayli. Yaxshi qoling, Ali aka. Xabarlasharmiz. Gaplarimni yaxshilab o'ylagin. Xo'p. Bo'pti. Bahrom, sen ham ishdan erta kelvaldingmi? Ha, charchadim doya. Voy, charchashga balo bormi? Ha, bir tarafdan xotining shumshayib kirib keldi. Xizmati bekor bo'pti. Endi sen bu yoqda ishdan vaqtli kelyapsan. Nima, sizlar ikkaloving menga boqmanda bo'lasizlarmi? Ha, bir kun dam olsam nima bo'pti, oyi? Uf. Mayli, sen-ku dam ol. Lekin xotinchak ishga tushish kerak. Oyjon. Ha? Namuncha pulni yaxshi ko'rmasangiz, sizga o'g'lingizni baxti, oilasi tinch bo'lish kerakmasmi? Nima? Hali gap o'ylab turganmiding, betarbiya? Men gap o'ylamadim, shunchaki eshitib qoldim. Senchi, uyda yalpayib o'tirishni yig'ishtirganda chiqib pul top. Yo'q, men pul topmayman. Hammasidan charchadim. Ey, Marina. Mana, erkak kishi ishlab pul topsin. Men ayol kishiman. Ro'zg'orga qarab, uyoq-buyoqni tozalab uyda o'tirishim kerak. Xohlasam ishga chiqaman, xohlamasam yo'q. Nima deding? Xohlasam dedingmi? Men senga ko'rsatib qo'yaman xohlaganda chiqishni. Yo'qol, ko'zimga ko'rinma. Oyo nima deyapsiz? Ey bo'ldi, sen aralashma. Menga qara, men bu uyda kimman o'zi? A? Mana qara, xotining meni oyoq osti qilib tashladi. Yo'qolsin uydan. Itni haydasan ketadi. Buni bezray turishini qara. Yo'qol dedim senga. Oyi, buncha zahar gapiryapsiz. O'zingchi shunga uylanaman deb nimasiga uchding? Chiroyigami? Nima qilib beryapti shu chiroyi? Sen menga nima deganding? U mashhur xonanda pul topadi deganmiding? Qani? Qani pul topgani? Ey, nuqul lallaygani lallaygan. Qara, yuzimga sapchib gapiryapti. Menga bunaqa kelinni kerak yo'q. Qo'y, kuyma. Boshqasini topamiz. Oyi, ha meni hayotimchi. Voy, nima bo'pti? Ha bittasi ketsa, ha bittasi kelar. Sen erkak kishisan, hech narsa bilinmaydi. Madina, qayoqqa? Bu uyda yashaganimdan umuman yashamaganim yaxshi. Ey, bor. Qorayni ko'rsatma, yo'qol. Madina! Madina, to'xta! To'xta! Agar sen shuni ortidan borsang, meni ona dema. Ketaversin dedim. To'xtatma! Menga bunaqa kelinni kerak yo'q.
Nahotki shunchalar bag'ri tosh ayol bo'lsa, o'g'lini baxti, oilasi unga kerakmasmi? Faqat pul kerakmi? Men nega adashdim? Bahrom akaning shirin so'zlariga uchdim. Endi nima bo'ladi? Hamma joyda Madina ajrashibdi. Qaynonasining uyiga sig'mabdi degan gaplar bolalaydi. Men xato qildimmi? Qayerda? O'zi qayerda xato qildim? Navoiy innovatsiyalar universiteti, yangi hayot shu yerdan boshlanadi.